Telefonim qo'ymadingizmi? Ha, ma, foydasi bor, ko'proq o'yna. Yo, soat nechi bo'ldi, shuni ko'rmoqchi edim. Oh, onajon, ko'zimga puf deng. Tuf! Nimaga tuflaysiz? Senga necha marta aytdim, telefon zarar deb. O, bu telefon emas, ko'zimga pashsha kirib ketdi. Telefonga anqaymasang, pashsha ham kirmas edi. Oshqozonim, ha. Ha, ko'proq telefon o'yna, foydasi ko'p. Boya siz pishirib bergan kuygan somsani deb oshqozonim og'ridi o'zi. Men ham shu telefon bo'lmasa chalg'imasdan pishirardim. Yaxshi ekanmi, doktor? Tisham rosa chiribdi-ku. Ha, shu telefondan-da, hammasi telefondan. Telefon o'ynada? Telefonda? Telefonda? Telefon, telefon, telefonda. Quloqlarim og'rib ketdi, ona. Ana shu telefonni muzikasini eshitganingdan. La plaque, Marie-Sans, ça décoiffe. Là, à côté de la plaque, Marie-Sans, ça